Ozgina pretenziyangiz bo'lsa, man sizni bugun shu yerda yo'qotaman. Mana o'taman, bu xotinni urishyapsiz, rosa jiq qilyapsiz. Kambag'alligimi aybi? Qo'lingiz tekkizmang, qanaqa diskotek bo'lyapsiz, man yoqmaydigan bir Chanel panel teping, ja bo'lmasa. Boy bo'lsa o'zing yaxshi. Doim pretenziya qilasiz, o'zi uyingizdagiday. Nima? Nima qilyapsan? Nima qilish kerak emas edi, man uy senga odam suratida qarang, nima qilyapsiz? Sochingni qara, haligi uyda bantigi bor qizini taqib qo'ysang, qo'g'irchoqdan farqing qolmaydi. Olti non deyapti, bo'lmaydi. Eski non, eski non. Qurilish mahsulotlari qolib ketgan остатка lari. Yo, bu yerga qo'ymanglar, uni moshina chaqirib uyimizni remont qildingiz. Remontdan qolib ketdi-da, anaqalar, уже kerak emas menga мусор lar. Xohlasangiz olib ishlatib oling, xohlasangiz sotib oling, soqqa degani bu. Qarang, o'zim tashlab kelib berdim sizga. Materiallarni kecha ham мусор larni olib keldingiz, urishyapti. Mana anaqa yo'q, man bu yerga to'layman, мусор ga pul to'layman, haqliman, to'g'rimi? Juda ko'p qop-qop narsa chiqaryapsiz. Endi anaqa xona bo'lgan, boshqa xona bo'lgan olib kelaman. Mana. Yo'q, bitta moshina chiqaring, xonali uyku uyingiz. Da. Bitta moshina chaqirtiringda, chiqqan hamma eski narsangiz bir Man hamma uylarimni remont qilganda keyin, кстати, doim mana shunaqa qilganman. Sizdaqa aqlinglar eng birinchi chiqishi. Uchta pul beraman, anaqa qilmang. Beraymi? Gap pulda emas, gap pulda emas. Nimada? Gap pul so'ramayapman. Просто men ham gap eshitib qolaman. Gap eshitib qolasiz? Gap eshitib qolaman. Xullas, mayli, yoshingiz katta ekan. Mana turibdi, hammaniki turibdi, man ham olib kelaman. Agar ozgina pretenziyangiz bo'lsa, man sizni bugun shu yerda yo'qotaman. Man bilmaysizmi qayerda ishlashimni, kimligimni bilmaysizmi? Bilmasangiz bilib oling. Man o'zim ishlashlarim ko'p joyda ishlaydi. Yo, mayli, men boshlig'imdan so'rashim kerak. Emas, to'rtta arzimagan g'ishtga qolgan стройматериал da haligi kerak emas narsalarga boshliq deysizmi? Bilmaysizmi? Mana o'taman, bu xotinni urishyapsiz, rosa jiq qilyapsiz. Kambag'alligimi aybi? Urushmanglar. Hamma yerda tozalasan, hamma yerda supursa. Necha chekkilasiz buni? Supurganiga oyligini oladi. Birinchidan, во-первых, во-вторых, man bilib turgan turish pulni sotib olasiz. Nonga pul yetadi. Qiynalganman desa qiynalib qolgansiz. Muomalani gapirsangiz bo'ladimi, opa? Qo'lingiz tekkizmang, qanaqa diskotek bo'lgansiz, man yoqmaydigan bir Chanel panel teping, ja bo'lmasa. Bu zamon zo'rnikimi deyman, ha? Menga qarang, hozir shu anaqa qilaveradimu, uni kuzatib qo'ymang, yuring. Bitta moshina chaqirib hamma Kaspiz, Kaspiz. Kecha ham мусор ga tashlash bo'lmagan. Kaspiz. Tashladingiz, yelkamga ortib tashlab keldim men. Menga qarang, shu yerdamisiz, shu yerda turibsizmi, qilasiz. Qilmasangiz katta ko'cha bo'shating, yo'qotaman sizni bu yerda. Nima to'g'ri kelmayapti. Aybi endi bo'lib mana shu мусор ni xonani tozalab, ko'chalarni tozalashmi? Shuncha ham jikkilaysizmi? Muomalani gapmi, muomalamini? Menga qarang, siz kim qayerdan paydo bo'ldingiz? Oldimga kelib, ha? Kimsiz indamaganimga? Sandaqalar o'zi tepilasa yozasan o'shaning uchun. Qanaqa tepilasa? Tepilasa. Tepilasa. Kimsan? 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 Boy bo'lsa o'zing yaxshi. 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 Qilmanglar, o'tgan safar olib tashlab. Nima? Doim pretenziya qildi, xuddi o'zi uyingizdagiday. Tushunmadim. Joy вообще. Qanday joy? Shunaqa joy. Joy mana shu. Soy mana shu. Yo'qqa tashlang. Qanday soyab qolsin? Soling, bosh xotirmang. Yo'qqa tashlang. Mana. Nima bo'lyapsiz? Shunaqa. Nima bo'lyapsiz? Shunaqa. Nimaga? Nima qilyapsan? Qo'lingni ol. Changitmang. Keyin nima qilish kerak emas edi, man uy senga odam suratida qarang, nima qilyapsiz? Nima? To'xtang, siz oy senga odamda. Aslida biz borib turib hammani tashlab kelamiz siz. O'tirib. Yo, siz hozir otib yuborasiz, u qilish shunaqa kelish kerak emas edi. Aqlli. Mana. Мусорчini anaqasi ishi olib borib tashlaydi. Man qo'ydim, bu yerda мусор, u yerda мусор, nima farqi bor? Man bu yoqqa tashlash kerak edi-ku, bu yoqqa tashlaganda mana bu tashlagan yaxshiroq. Voy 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 voy, o'lib qolaman. Tarbiyalimisilar? Ha, biz tarbiyalaymiz. Siz bizga o'rnak bo'lishingiz kerak aslida. Sochingni qara, haligi uyda bantigi bor qizni olib taqib qo'ysam, qo'g'irchoqdan farqing qolmaydi. O'zingga chiroyliman deding-da? Aqlli. Yoshdan, ha, yaxshi, yoshdan, yaxshi, yaxshi. Siz bankka anaqa ko'ra bu yoqqa tashlash kerak edi. Sizni ishingizni ayting, man nimaga jihatchalar ayting, sizni ishingizni nima olib qo'yishingiz kerak? Quri, bitta quri. Unaqa qilish kerak emas edi Aqlli, lekin. o'zingni aqling yo'qmisan? Bunaqa baklashasiz. Kirmovga sasib ketgan. Ha? Keyin sizga? Yo'q. Aka, kirmayman sasiq joyga. Sizlarga ichim kerakmidi? Voy, chirvoqalar, chirvoqalar, молодец. Bundan keyin mana shu kelsam, qo'lni narsa olinglar, xo'pmi? Chirvoqalar. Oling mana buni. Yo'q. Ha, axlatdan tashladim. Ketaman hozir ishga endi. Mashinani ham remontga berishim kerak. Kecha toqqa borgandik, anaqa bo'lib qoldi. Non otorman. Sotmaga bittasi aqli chiqib qoldi, cho'shmi? Yeysizmi? Yeysizmi? Sizga berishim kerakmidi? Nonni nima olib qo'yapsiz? Eski non? Eski non bo'lsa ham bayram bo'ladi. Oldincha Qo'limdan olish kerak, nonni qo'yish kerak. Bo'ladi-ku mana. Vaqt yo'q, ko'rib gaplashyapmiz telefon. Telefonda gaplashyapman, ko'ryapsiz, telefonda gaplashyapman. Nonka non olib bo'lmaydi. Eski non, eski non. Eski non bo'lsa bo'ladi bo'ldi. Xo'p, akam unaqa olyapti. Oling dedi, ulgurmay qoldim. Ulgurmay qoldim. Ulguring, e'tiborli bo'ling. Qo'limizda мусорка chop deb oling. Mana shu chopingni voy deb oling. Bo'ladi-ku. Mayli, sal yoshman, o'tib qo'yib ketsangiz bo'ladi-ku. Ish turibdi-yu, men qo'yaman. Men o'tgan oyog'imni toza oyog'imni anaqa qilmayman-u, keling qo'ysizchi. Sizlar kirib aralashib yurgandasizlar, biz bu yerga kirmaymiz. Kiyimni qarang. O'zi bo'lsa ham qo'ysangiz bo'ladi. Daqa keling, daqa keling. Qarindoshmisiz? Qarindosh emasman. Nega unaqa Tanimayman. Tanimasangiz? Xo'p, e'tiborli bo'lish kerak, apa qo'yish kerak-ku. Bu yoqqa qo'ysangiz bo'ladi, shu bo'lmaydi. Ko'rmay qoldim. O'shandan keyin doimo bundan keyin mani ko'rsangiz chop keling, qo'lni narsa oling. Unaqa emas, opa. Boy boshim qotirmay aqlli rosa ko'p. Allohim menga muhtojlar shukur.